Har bir nemis tili o'rganuvchisida bo'lishi kerak bo'lgan top 3 Telegram kanallari. Uchinchisi bilan hattoki 1000 yevrogacha pul ishlab topishingiz mumkin. Birinchisi Doktor Deutsch Telegram kanali. Siz ushbu Telegram kanalda imtihonga oid bo'lgan muhim frazalar, tayyorgarlik ko'rish uchun kitoblar, vaqtlar, sanalar va kurs planlarini topishingiz mumkin. Ikkinchisi esa bu O'zbekiston Respublikasi Tashqi mehnat migratsiyasining rasmiy Telegram kanali. Ushbu kanal orqali siz butun Yevropa bo'ylab, eng muhimi, qonuniy ishlarni topishingiz mumkin. Uchinchisi va siz kutgan Telegram kanal Play and Deliver Telegram kanali. Siz bu kanaldagi e'lonlar orqali Germaniyadan O'zbekistonga va O'zbekistondan Germaniyaga uchayotgan paytingizda pochtalarni tashish orqali 1000 yevrogacha pul ishlab topishingiz mumkin. Nemis tili va Germaniyaga oid foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamga obuna bo'lib qo'ying. Bu videoni esa Germaniyada work and travel qilmoqchi bo'lgan do'stingizga yuborib qo'ying.